Oson usulda biskvitli tort qilamiz. Tuxumni shakar bilan 5 minut ko'pirtirib olamiz. Sut solib, yana 2 minut ko'pirtirib olamiz. Kichkina mikserdan ham bemalol foydalanishingiz mumkin. 1 osh qoshiq yog' sovaramiz. Massamiz shunaqa пышный bo'ladi. Un, разрыхлитель, tuz solib aralashtirib olamiz. Pergamentli listga qo'yib, 150 gradusda 25 dan 35 minutgacha pishirib olamiz. To'rtburchak bo'lganga juda tez pishadi. Yaxshilab sovutib, xuddi videoda ko'rsatilgandek 6 ga bo'lib olamiz. Aniqrog'i 8 ga ekan. Kremi uchun варёный сгущёнка bilan qaymoqdan foydalandim. Yaxshilab mikser qilib olib, krem suramiz. Krem ustiga ingichka to'ralgan bananlarni qo'yib chiqamiz. Endi videoga yaxshilab ahamiyat bering. Bu tortimiz umuman boshqacha yig'iladi. 2 soat ustidan qolip kiydirib, морозилка ga qo'yib qo'yamiz. Yaxshilab qotib olish kerak. Ustini dekor qilish uchun men shantidan foydalandim. 1 stakan sutga 1 stakan shanti. Uzog'i 1-2 minut mikser qilib olasiz. Yaxshilab tortimizni ustiga surib, xohishga ko'ra dekor qilasiz. Umumiy hisobda tortimizni tayyorlashga 6 soat vaqt ketdi. Bu go'zallik uchun hammanglardan layk va kommentariy kutib qolaman. Albatta tayyorlab ko'ring. Mazasiga bo'lsa, mazasiga har doimgidek gap bo'lishi mumkin emas. Retseptini saqlab qo'ying. Bayram dasturxoni uchun ajoyib g'oya.